Assalomu alaykum hurmatli gruppadagilar, akalar, ukalar. Bugun 16 sentyabr 2025-yil Samarqand viloyati Ishtixon tumaniga Abdurahim akamizga, Azizbek ukamizga 5500 model beton qorgichimiz sotildi. Abdurahim aka, yaxshi kunlarga ishlating. Rahmat, rahmat. Assalomu alaykum hurmatli gruppadoshlar. Mana bugun Alovuddin ukamizdan Toshkent shahridan beton qorgich elni xizmati uchun olib ketyapmiz. Rahmat u kishilarga, hamma joyini tushuntirib, qanday ish qilishini bizga ko'rsatib berdi. Bundan oldin ham eshitib kelyapmiz. Adashmasdan shu yerga kelaveringizlar. Yaxshi, zo'r xizmatlar joyida kelganingizdan xushmuomala bilan qabul qilinadi. Rahmat hammaga. Yaxshi kunlarga ishlating aka. Yaxshi kunlarga, rahmat. Yaxshi kunlarga xizmat qilsin. Rahmat.